Bir urib, xotinni chakagini yorib qo'ymaydimi? Yaxshi, yomon emas. Men topaman u yomon bilarmidi? Deydan ko'ra, o'lsa YouTube sahifasida premyeralarni birinchilardan boring. Obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib, hech bir qismni o'tib bormang. Bu yerda har xil gaplarni gapiravermanglar. Og'zinglarga ehtiyot bo'linglar, xo'pmi? Xavotir olmang tog'a, gapirmaymiz. Ayniqsa qilganini aytmanglar. Bo'lmasa mahallada gap so'z tarqaydi. Shokirni xotini yomon ekan deb. Rostdan yomon bo'lib qoldilar-yu kenayim. Oldin yaxshi edilar, buvim tiriklarda, oyim tiriklarda. Endi hozir baqiradilar. Odam buzganda. Tog'a kenaylarimsiz faqat o'zimiz tiriklik. Buni iloji yo'q-ku. Yaqinda dadang chiqadi. Ozgina chidab turaylik. Xo'p tog'a, yaxshi boring. Yaxshi yetib oling tog'a. Bo'pti. Tushundinglar gapni? To'polon qilmanglar. Xo'p? 2 kundan keyin kelib olib ketaman. Xo'p? Aha, xo'p. Bir pas o'tirsangiz bo'lardi aka. Yo'q, mayli. Bora qolay. Boshqa safar, xudo xohlasa. Bolalar eshitdinglar? Bo'pti. Mayli, sog' bo'ling. Xo'p, mayli, yaxshi yetib oling. Salom ayting. Yaxshi dam olinglar. Xo'p, xo'p. Qani? Kiramizmi? Ha. Qani yuringlar bolalar. Ketdik. Ha, to'polonchilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Issiq choy damlagandim. Meni kutib uxlamay o'tiribsanmi? Ha. Nima uchun kutasan? Nodir aka, meni kechiring. Kechirim so'rama. O'zim ham noto'g'ri qildim. Avvalgi xotiningiz bilan solishtirganingiz yoqmadi. Men ham bu uyga baxtli bo'lgani kelganman. Gaping to'g'ri. Meni tashlab ketmaysiz-a? Siz uchun ovqat qilishni o'rganaman. Hali shirin-shirin ovqat qilib beraman. Nega tashlab ketaman seni? Xotiningiz yoniga ketib qolmaysizmi? Yo'q, chunki bizni ajratib 2 qirg'oqqa uloqtirib tashlashdi. Endi biz istasak ham birga bo'la olmaymiz. O'rtamizda dengiz va tog'lar bor. Meni yaxshi ko'rib qolasiz-a? Bilmadim. Balki vaqt o'tishi bilan sevib qolarman. Lekin mendan hozir muhabbatni kutma. Mayli. Men chidayman. Faqat o'zingizdan itarmang. Xafa bo'lma. Oyijon. Bugun sen bilan ofisga boramiz, o'g'lim. Oyi, men ofisga borolmayman. Maftuna bilan ishimiz bor, o'sha yerga borishim kerak. Unda peshinda o'tib kelamiz, o'g'lim. Nimaga edi o'zi? O'zim bir aylanib, o'sha dadangni sochi sariq sekretarkasini bir ko'rib kelaylik.